hamma hammaga assalomu <laughs> alaykum gocodinggoga xush kelibsiz bugungi dasturimiz quiz app dasturi bo'ladi bu bizning javascript bo'limimizning birinchi dasturi hisoblanadi va u haqida keling ma'lumot olishni boshlaymiz bizada oddiy batten bo'ladi start quiz degan tshunarl quyidagi batten bo'ladi va o'shani battenni bosish orqali dasturimiz boshlanadi mana start quizni bosdim ho'p endi quyidagi quyidagi interfeys orqali dasturimiz ko'rinadi <laughs> <laughs> ya'ni bu savolning nomeri ya'ni biza vaqtdan yutqazdik mana ikkinchi savolimiz ham vaqtdan yutqazdik uchinchi savolimiz ketdi endi biza bu joyda javobini qo'yishimiz mumkin o'n olti plyus bir yuz sakson ikki nechchi bo'ladi sakkiz bilan tugadi e bosolmay qoldim uch bilan besh besh bilan tugaydi oxiri quyidagi javob tushunarlimi mana agar javobingiz to'g'ri bo'ladigan bo'lsa yashil knopka ho'p quyidagi ketma ketlikda ketaveradi proyektimizda quyidagi ketma ketlikda savollarn olaveradi o'n beshta savol hozir o'n beshinchi savolni belgilaganimdan keyin bizaga natijasi chiqariladi tushunarlimi ma? mana natijasi chiqariladi endi natijasi quyidagi ko'rinishda chiqdi total points o'ttiz ya'ni uchta to'g'ri javob va vaqtdan yutqazganim va xato javoblarimda soni javoblarim soni o'n ikkita tushunarlimi umumiy ballim esa o'ttiz ball total points demak har bir savolga o'n baldan beriladi endi quyidagi appni kod orqali yozishni boshlaymiz endi buni qilishdan oldin mani oldingi nimada videoym tagida kirish videoyimn tagida de, descriptionga o'tadigan bo'lsanglar mana bu joyda quiz app start kod bor mana quiz app start kod tushunarlimi shuni bosish orqali GitHub dan bizga ya'ni start kodni ya'ni boshlash kodini yuklab olamiz tushunarlimi mana boshlash kodiga o'tadigan bo'lsam bundan chiqib ketishim mumkin endi bu joyda mana umumiy kodlarimiz bor tushunarlimi mana assets folder elements folder styles folder va index.html fayl. Tushunarlimi? quyidagilarni hammasini yuklab olamiz yuklab olish quyidagi ko'rinishda bo'ladi Biz mana bu joyda download zip ni bosib zip faylni yuklab olishimiz mumkin yoki terminal yoki cmd ni ochgan holatda git clone endi shu joyga boyagi aytgan kodimni olib kelib tashlaymiz mana bu joyda mana bu joyda mana https orqali mana shuni olamiz va o'shani git kclon qilib nima qilamiz klon qilib olamiz va bu joyga faylni nomi yoziladi git yoki start cod quiz app tushunarli enterni bosish orqali yuklab olasizlar man hozir manda tayyor yuklangani bor man o'shandan foydalanaman sizlar buni yuklab olasizlar va yuklab olib bo'lgandan keyin quyidagi kodni yozish orqali yana kirasizlar ichiga cd deb cd deb kirasiz mana uh, start cod shu joyga kodni nima folderni nomini yozasiz va enterni bosasiz mana manda mana shuni olgan edim test quiz test endi o'shani olgandan keyin shuni vescodni ochish uchun cod tochka bosiladi tushunarli kod tochka keyin enter ho'p bu joyda qanaqa folderlar bor bu joyda assets bor ya'ni uh, foydalaniladigan turli xil kerak bo'ladigan imege yoki shunga o'xshagan fontlar font font familiyalar tushunarli bu joyda elements degan bo'lim bor elementsda ikkita işte, html fayl bor birinchisi batten shtmil ikkinchisi total points shtml işte, hop bularni ochishdan oldin mana batten shtml işte, va total points sal kichkinaroq qilib yuboraman mana oddiygina quyidagilarni qo'yish uchun qildim buni keyin tushuntirib o'taman bu stilga ulangan stilda nimaga stil css ga ulangan ya'ni styles degan papkamni ichidagi stilel ga tushunarli birinchi navbatda sizlarda agar live server bo'lmasa uni o'rnatib olishlaringizni so'ragan bo'lardim mana live server quyidagini manda install bo'lgan o'shaning uchun disable b turibdi agar sizlarda install bo'lmagan bo'lsa install degan battan chiqadi bu joyda tushunarlimi instal qilasizlar html va total points shtml tushunarlimi ho'p indek shtmlni ochadigan bo'lsak ochish uchun quyidagi nimadan foydalansanglar bo'ladi mana bosib open with live server tushunarli yoki men hozir Mac bo'lgani uchun menda cmd command l va command o deb turibdi Men o'sha bilan ochishim mumkin lekin hozir sizlar ko'rishlaringiz uchun quyidagi nima orqali ochaman tushunarlimi Xo'p, endi xhromega o'zi otib yuboradi avtomatik tarzda mana birinchi ko'rinishi quyidagicha turibdi tushunarlimi bu yerda tartib raqami aytib o'tganimdek bu yerda har bir e, savol uchun beriladigan soniya vaqti bu joyda savolning ikki ikkit nomeri birinchi nomer tanlanadigan random nomer ikkinchisi ham yani random nomer e, o'rtadagi operatsiya esa uch xil operatsiya qo'yganman qo'shish ko'paytirish e, va ayirish e, bu joyda turli xil javoblar bo'ladi a e, b c d tushunarli a e, b c d javoblar e, bor e, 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 bu joyda bitta to'g'ri javob bo'ladi qolganlari xato javob bo'ladi tushunarlimi bu ham random orqali tanlanadi ho'p bu joyda yashil points bizaga to'g'ri javob belgilaganimizda qora points vaqtimizdan ulgurmaganimizda ya'ni bizaga har bir savol uchun berilgan vaqtga ulgurmaganimizda qizil points esa savol belgilagan javobimiz xato bo'lganda chiqadi tushunarlimi man bt shtml degandan ochishsak bo'ladi yoki boshqatdan ochamiz kelila life server mana buni chiqib ketaman va mana yangitdan ochdik tushunarlii bu bat faqat mana shuni dizayni qilingan tushunarli still orqali ho'p a, bunga o'tadigan total points bizada oxirgi pae hisoblanadi oxirgi sahifa buni ham ochib olamiz oldin mana total points qilib with live server tushunarlimi mana quyidagi ko'rinishda total pointimiz ochiladi keling stil haqida ham ozgina gaplashib o'taylik bizada ikkita fayl bor stil to'g'risida birinchisi konstanta css ikkinchisi style cs tushunarlimi konstanta sssda bizaga asosiy kerak bo'ladigan ranglar o'shani root variables qildim ya'ni css variableslari bu dark dark pink ya'ni bizaga foydalanadigan dark turdagi hozir mana ko'rsataman bu dark pink bu esa light pink tushunarlimi mana light pink uh, dark primary and light primary bor uh, dark primary mana mana bu dark primary mana bu primary bu esa light primary tushunarlimi uh, davom etadigan bo'lsak darkni oddiygina qora uh, rang light esa oddiygina oq rang red qizil green yashil bizada regular oddiygina regular josefina ya'ni man font font face orqali bu joyda nima qilganman lokalniy fondardan foydalanish usuli tushunarlimi serse qilib mana shu joyga url yoziladi url orqali faylingizni nomini ko'rsatasiz bu joyda josefina regular josefina medium josefina bold josefina deganman mana bu joyda o'zgaruvchi nomini yozganman lekin medium qisqartirish maqsadida medium bold an border color tushunarli border color ham bor e, style sga kiraman va mana bu joyda to'g'rilab tushuntirilib kommentariy yozilgan e, bu joyda import qilib konstant nima faylni olganman bu konstant faylni import qilib olganman tushunarlimi ss faylni keyin esa mana bu joyda wrapper quiz ya'ni e, quiz hozir tushuntirib o'taman buni ham vrapper quiz mana bu joyda bor mana vrapper quiz turli xil nimalar uchun yozilgan bu joyda ketma ket birinchi navbatda quiz up quizni o'zi sahifasi uchun yozilgan quiz app sahifasi uchun tushunarlimi mana man, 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 var deb yoziladi va o'shani ichiga tire orqali variable nomi qo'yiladi mana bu joydagi variables nom tushunarli mana bu joyda bolt va bu o'z navbatida bolt degan bolt jozefinani bildiradi va bolt jozeinai qaraydigan bo'lsa boltj mana bu joydagi font family tushunarlimi o'shaning uchun bu joydagi fond familiyga var qilib boltni chaqirib qo'yganman mana bu joyda color esa dark oddiygina dark tushunarli bu ham xuddi variables ya'ni root variables css rut orqali mana dark chaqirilgan tushunarlii bu bizaga kodimizni toza yozishga yordam beradi ya'ni klean yozishga yordam beradi faqat bitta joydan o'zgartiradigan bo'lsak umumiy hamma ranglar o'zgaradi tushunarlii bu e, biza ma'lum bir o'zgaruvchiga bog'liqligimiz oshadi ya'ni bitta o'zgaruvchiga bog'liq ravishda kod yozish juda foydali bu joyda styles yana davom etadigan bo'lsak styleslar turli xil yozilgan sizlar o'zlaringiz ko'rib chiqishlaringiz mumkin bemalol bu joyda kommentariya yozib o'tganman starts answers container ya'ni bu joydagi answers container bor mana answers container answers ansvers konteynerga yozilgan stil tushunarlimi ho'p stilni to'liq ko'rib chiqishlaringiz mumkin biz html va html kodi va stilni yozib chiqmaymiz chunki bo'limimizni nomidan ma'lum javascript praktise ya'ni javascriptda turli xil proyektlarni qilamiz tushunarlimi bu bo'lim shtmlga bog'liq bo'lmasligi kerak shtmldan kodlarni tushunish uchun bizaga yordam beradi lekin asosan shtml kodlarni yozmaymiz tushunarlimi stil bilan ishlamaymiz faqat logika ya'ni javascript bilan ishlaymiz qadrdonlar boshlang'ich tushunchaga tushundinglar degan umiddaman va endi kod yozishni boshlashimiz mumkin qani ketdik o'shaning uchun birinchi marta bu joyda javascript javaskrip nima faylni yarataman mana hop javaskrip faylni yaratadigan bo'lsam index js tushunarlimi mana Man indek js fan yaratdim bu joyda oddiygina e, console.log dotloga e, hello ni chiqarish orqali test qilib ko'ramiz rostdan ham qo'shildimi world indek htmlga e, skriptni import qiliboismiz kerak mana body badidan badidan keyin yozsak ham bo'ladi script mana source bu joyga index.js tushunarlimi mana o'tadigan bo'lsak bizda quyidagi ko'rinishda appimiz turibdi consuleni ochamiz va consolni ochish orqali mana bu joydan conselni ko'ramiz hop Bunu refresh beramiz yana bir marta hali ko'rmabdi nimaga ekanligini bilmadim soxranit qilamiz soxranit qilamiz saxraniть qildik endi kodimizga o'tadigan bo'lsak mana ko'rinishda quyidagi ko'rinishda turibdi mana hello world tushunarlimi mana hello world ya'ni e, java skriptimiz ham stmlga ulandi tushunarlii endi JavaScript logikalarimizni yozishimiz mumkin birinchi navbatda oddigini mantiqiy amallarni o'ylab ko'ramiz birinchi navbatda nima qilishimiz kerak o'shalarni ketma ketligini tuzib olamiz tushunarlimi mana indeks ni uladik va endi indek shtmlmn ikkalasini bir oynada ochishimiz kerak yoki aa, bir oynada ochmasak ham mm, qarab nima qilib turamiz tushunarlimi Xo'p, birinchi navbatda qiladigan ishimiz nima bo'ladi ko'p holatda eng avval o'zgaruvchilarni oldinga yoziladi mana ekranim hozir ves kod ekranini ikkiga ajrataman bu joyda sal hajmini katta qilaman hajmini katta qilib bo'lsa ham tushuntirishga harakat qilaman ho'p birinchi navbatda nima olamiz order namberni tushunarlimi ya'ni birinchi navbatda vaa olamiz starttushunarlimi birinchi variablmiz nima bo'ladi konstanta ko'rinishda yarataveamiz konstanta kelinglar mana bu aktiv barni ham yopib qo'yaylik aktiv mana mana buni ham yopib qo'ydim ko'rgan bo'lsanglar hop konstanta ko'rinishda hmm. boshlaymiz nima qilamiz order number bir tushunarlimi boshqa harflar katta harflar bilan yoziladi konstanta o'zgaruvchi order order number order number document документ nima qilamiz buni klass orqali olishimiz kerakmi mana klass orqali olishimiz kerak o'shaning uchun query selectordan foydalanamiz tushunarlimi query selector bu joyga klass qilib xuddi stilda qanaqa css da qanaqa chaqirgan bo'lsak xuddi shuni chaqirish orqali bu joyda chaqirishimiz mumkin elementni order number tushunarli mana order number bir ho'p buni rostdan ham oldimi yo'qmi tekshirish uchun mana bu joyga o'tamiz va consul lokga consulga order nan chiqazib tekshirib ko'ramiz order nam ko, ko, nimaga -gə, consulga o'tadigan bo'lsak quyidagi ko'rinishda mana order nambir chiqdi tushunarlimi demak ishlayapti bemalol davom etadigan bo'lsak keyingi o'zgaruvchilarni ham olishni boshlayman man konstant order nam birni oldim keyingisi nimaga kerak bizarga qaranglar buni ham ehtiborli bo'lib tekshirib chiqaylik mana order namber kerak bizarga endi sekund tamber kerak tushunarlimi sekund timer kələsək, şunallim, op bu joyda tiymer haqida yozib o'tganman mana mana id tiymer buni id orqali olgan ekanmiz mana bu joyga yozaman tiymer va e, dokument dokument endi bu id orqali bo'lgani uchun get element by id orqali olishimiz mumkin tushunarli get element by id bu joyga tiymer deb yozdim tushunarli endi tiymerni ham oldik ho'p kodimizga o'tadigan bo'lsak keyingi oladigan o'zgaruvchilarimiz quyidagi uchchalasi uç bo'ladi ya'ni number bir operation va number bir ikki tushunarlimi bu joy mana mana bu joyda yozilgan questions content questions contentd Xo'p, endi bu o'zgaruvchilarni ham olishni boshlayman mana constant number 1 uh, teng document uh, get element adashmasam bu id da berilgan o'shaning uchun get element by id dan olishimiz mumkin get element by id va bu joyga yozishni davom etamiz mana get element by id number bir 1 tushunarli number 1 oldik endi xuddi shu ko'rinishda shu qatorni kopiya qilishimiz mumkin bu joyga nomber ikkini olib kelib qo'ysak bo'ldi bu joyda ham namber ikkini almashtirib qo'yamiz o katta harfbilan yozish kerak edi esdan chiqibdi endi bu joyga operation deb yozamiz opern tushunarli operation operationni ham olamiz idsi orqali mana operationni ham oldik endi tartibi bo'yicha bu joyga namber ikkini qo'yish kerak edi to'g'rimi mana number ber ikki bu joyda ikki deyish kerak edi ikki deb es hop hop bularni olishimiz shart emas sababini keyin tushuntirib o'taman biza keyingi oladigan nimamiz quyidagicha bo'ladi mana bu bor borku o'shani olamiz va buni rapperni olamiz tushunarlimi mana bu joyda answers nima degan degani bu ansversromas hozir mana answers box mana bu joyda yozib o'tgandim Mana answers content tushunarlimi mana bu answers ontentni olamiz bizga content kerak Xo'p, content, constant, answers, So, verse, uh, content con to end, and content kontent uh, докuмент keyin davom etadigan bo'lsak tochka qo'yib qanaqa klass orqali o'shan uchun kueri selektordan foydalanamiz quari selektor va bu joyga klas tochka qo'yib klassni nomini yozamiz tushunarlimi mana klassni nomini yozdim yana Answers content va bu joyga kopiya qilib o'shani olib kelib qo'yaman Xo'p, answers content endi bu o'zgaruvchimizni ham oldik keyingi o'zgaruvchimiz nima bo'ladi endi bulardan keyinroq foydalanishni tushuntirib o'taman keyingi o'zgaruvchimiz points content bo'ladi tushunarlimi Constant points content chiroyli doкуment query selector, query selector orqali olamiz buni ham bu ham klass orqali berilgan hop ka ochib ikkita qo'shtirnoq va control v mana points content tushunarlii endi bulardan ham foydalanishni keyin tushuntirib o'taman endi keyingi oladiganimiz yo'q bundan hech narsa olinmaydi endi bundi olamiz tushunarlimi bundan bundan nima olinadi bundi olish uchun total points degan faylni ochaman maen o'taman va bu joyda total pointsni ochaman tushunarlimi endi buni bu tomonga olib qo'yaman va total pointsdan qaysilarni olishini tushuntirib o'taman ho'p total pointsdan oladiganimiz quyidagicha bo'ladi ya'ni faqat mana bu result correct tushunarlimi faqat biz mana bu joyni o'zgartirsak bo'ldi 7 ning o'rniga bironta ishlagan nomerni bu 3 ning o'rniga bironta ishlagan e, nomerni va total pointsdagi ning o'rniga bironta ishlagan nomerdagi total pointsni joylashtirishimiz kerak to'g'rimi o'shanin uchun shu uchchalasini olishimiz yetarli bo'ladi bizda total pointsda Xo'p, birinchisi result correct ya'ni result, ya'ni natija correct, ya'ni to'g'rilarning natijasi sonida Xo'p, bu joyga yozaman constant result uh, corret result correct document hmm, dokument точка nima deymiz uh, id bo'lsa get element by id orqali olishimiz mumkin tushunarli aytishlaringiz mumkin biza hali totale pointsga ulamadikku skripni deb to'g'rimi hozircha bizar totale pointsga ulamay turaveraylik chunki bu joyda hali bularni ham ishlatmaymiz shunchaki hamma o'zgaruvchini bir vaqtda olib ketaydi deyapman o'shanig uchun keyin bulardan ham foydalanishni to'liq tushunib o'tasizlar xo'p oxirida bizani total pointimiz point points pointsimiz yoki mana bu batten index shtml midagi fayllarni hammasi indek shtmlga o'tib qoladi tushunarlimi o'shaning uchun hozir bularga skriptni ulamasdan turib bu yerda o'zgaruvchilarni olyapman uh, points content uh, point ontentemas result correct olishimiz kerak edi to'g'rimi xo'p bunga o'taman va bunda mana total pont ochaman tushunarli total points result corretn olaman bu joyga id bo'lgani uchun to'g'ridan to'g'ri yozishim mumkin Uh, endi rezult korrekti oldim keyingi o'zgaruvchi konstanta nima bo'ladi rezult korrektn oldik keyingisi mana bu joyda yozilgan mana result incorrect and timed. tim ya'ni result incorrect and time it. ya'ni noto'g'ri va timee ya'ni vaqtdan yutqazganlir result uh, incorrect incorrect uchun va timeout uchun tushunarli o'shanin uchun nomini shunga mos qilib qo'yganman hop bu joyga ham yozamiz result incor orect endi nom uzun bo'lishi ahamiyatsiz muhim muhimi tushunilariz bo'ldi muhimi tushunish Xo'p, mana bu joyda id bilan berilgan o'shaning uchun get element by id orqali uh, bu id ni olamiz Tushunali? Uh, qo'shini ochamiz va bu joydagi uh, result incorrect ni olib kelib mana shu joyga qo'yamizresult incorrect and time ho'p bu o'zgaruvchimizni ham oldik endi bu o'zgaruvchimiz ham bor bizda. endi keyingi o'zgaruvchini konstant deb yozaman va bu total pointsni o'zi bo'ladi Tushunalimi mana total points Xo'p, mana konstanta uh, result result total points points Xo'p, document bu joyda ham document deb yozamiz va uh, get element by id orqali uh, o'zgaruvchilarni olaman Tushunalimi? result total points result total points hop endi hamma o'zgaruvchilarimizni olib oldik. mana kichiklashtirib ko'rsatadigan bo'lsam ozgina mana o'zgaruvchilarimizni olib oldik. Xullas, hamma o'zgaruvchlarimiz olinish tushunarli bo'ldi degan umiddaman Endi biz islaydigan qilishimiz kerak appi to'g'rimi bu button bosilgandan keyin quiz app ochilishi kerak va ketma ket ravishda hammasini ishlab bo'lgandan keyin total points ochilishi kerak va shu bilan appimiz yakunlanadi Biz bizda qilinadigan keyingi holat bularni logik jihatlarini tuzib chiqish hisoblanadi Biz hozir hamma o'zgaruvchilarni olib bo'ldik endi keyingi qiladigan ishimiz quyidagi question kontentini uh, yaratish bizada birinchi yoziladigan funksiya turlari bo'ladi qaranglar aytib o'taman ho'p bizada ikki xil funksiya bo'ladi funksiyalarimizni nomi bittasi rendering render functions i nima bo'lsin logical, logical logical functions f func. hani logika ishlanadigan funksiyalar bo'ladi faqat render chizib beradigan funksiyalar bo'ladi xo'p birinchi yozadigan funksiyaimiz taxminiy sonlarni olish funksiyasi bo'lsin kelinglar buni nomini konstant random number deylik random number va bu funksiyamiz nima bo'ladi bizaga random numberni olib beradi tushunarli mana kattalashtiraman ozgina random number error fnkion foydalangan holatda random numberni olamiz bizaga limit keladi random numberni olish jarayonida limit Ə, limitimiz default holatda 200 bo'ladi ma tochka floor. tochka floor bu butun songa aylantirib beradi tushunarlimi mat floor, ma floor, keyingisi esa maz random hisoblanadi random bu 0 dan 1 gacha bo'lgan taxminiy sonni yaratib beradi ma random biz o'shani limitga ko'paytiramiz va o'sha orqali limitdagi sonni olamiz Random number o'shandan kelib chiqadi Xo'p, endi biz xohlagan sonimizni olishimiz mumkin endi keyingi qiladigan funksiyamiz get operation get ə, random operation operation tushunarlimi getand operation bunga hech qanaqa parametr berib yuborishimiz shart emas uh, argument berib yuborishimiz shart emas kechirasizlar konstant uh, operation bo'ladi operations operations va bu operationlar uh, string ko'rinishda bo'ladi uh, ayirish qo'shish kechirasizlar qo'shish va nima no mm, bo'lsin ko'paytirish ko'paytirish amal operation constant operation ayrish qo'shish ko'paytirish xo'p keyingi nima esa constant uh, random index bo'lsin indeksni random orqali olamiz va uh, random number metodi orqali nima qilamiz limit orqali operation tochka lengzi berib o'sha lengthdagi randomni olami random indeksni olamiz ya'ni operation lengz maksimalni uch bo'ladigan bo'lsa bu joyda 3 ku lengzi bu joyga 3 kelganidan keyin random namberga 3 kelgandan keyin bu maksimalni bizga umumiy shu funksiyani o'zi maksimalni maksimalniy 2 ni qaytarib beradi sababi ma random maksimalni 1 qiymatni olmaydi tushunarlimi 1 dan kichkina qiymatni oladi bu sonlarni nolu bir oralig'ida qaytarib biz o'sha qaytaradi biz o'shani limitga ko'paytiramiz va o'shani butun qismini olib jo'natamiz tushunarlimi faqat butun qismini agar ikkiyu to'qqiz bo'lsa ham ikkini qaytaradi tushunarlimi funksiya ho'p random indeks orqali olamiz va nima qilamiz return qaytaramiz operationni operationni random indeks orqali tushunarlimi ya'ni ya'ni endi bizar random operationni ham oldik xo'p bizada random number ham bor random operation ham bor endi bularni hisoblash xo qoldi xolos tushunarlimi Uh, test testoviy rejimda hisoblab ko'ramiz konstant test deyman va test degan yoki uh, shu joyni o'zida yozib ketsam bo'ladi to calculate calculate ya'ni hisoblash uchun to calculate to calkulate orqali nima bo'ladi bu joyga nam bir keladi nam bir bir ya'ni nam ikki keladi и operation keladi oper tushunarlimi operation keladi va bu eval funksiyasi orqali bizaga nima qaytaradi nam bir uh, plus oper operation plus nam ikki tushunarlimi nam ni. shuni o'zini qaytaradi bu to calculate degan metod endi de biz to calculate degan metodga kelinglar yana bitta metod yarataylik bu metodimiz nomi nima bo'lsin test krator tushunarlimi test creators. Test creator. Test creator. creator Bo bo'lsin. bu funksiyamiz qanaqa ishlaydi bizaga birinchi navbatda constant uh, teng uh, random number random nomerga biz limit bermasak agar limit ichiga bera olmasak, default orqali 200 ni qo'yib ketadi tushunarlimi 200 gacha bo'lgan soni aloh'ida random qaytarib beradi xuddi shuni olamiz va buni uh, random 2 deymiz va konstanta qilib nima qilamiz operationni olamiz Operation, operation olamiz get, uh, get random operation tushunarlimi bu funksiyani ishlatib get random operation olamiz uh, Constant uh, current yoki correct, ya'ni to'g'ri javob Correct correkt answer answer correct correct hooet endi nima qilamiz shuni chiqazib ko'rsatamiz birinchi navbatda nima qilamiz endi test ketorga murojaat qilib ko'ramiz test creator agar funksiyani chaqiradigan bo'lsak conselga bizaga nima qilish kerak oatvetimizni aytish kerak hop 85 besh bizaga tanlangan sonlar turli xil sonlar bo'lishi mumkin uni ham chiqaraylik kelinglar biz statement yaratamiz bu joyda constant ya'ni oddiy javascript statementdek statement statement. Xato yozgan bo'lsam uzr ingliz tilida bilimim unchalik yaxshi emas, yaxshi deya olmayman. number 2 plus operation statement consol loka o'shani ham endi statementni chiqazamiz qanaqa holatda ekan statement? tushunarlimi mana 168 yuz oltmish to'g'ri 248 yuz qirq sakkiz tushunarli endi evel metod haqida qisqacha tushuntirib o'taman qaranglar agar console.log yoki dolo demasdan ikki plus 2 desam nima bo'ladi ikki plyus tushunarlimi tengcha chiqadi qancha chiqadi ikki plyus chiqadi agar eval qilib xuddi o'sha narsani ikki plyus qiladigan bo'lsam nima bo'ladi endi bizaga ni chiqazib beradi ya'ni eval degan yani, metod bizada ichidagi stringni JavaScript deb o'qib ketadi tushunarlimi JavaScript statement deb o'qib ketadi keyingi ishni boshlaymiz Xo'p, test creator'ni oldik endi biz kelinglar bironta test yarataylik Xo'p, oh, birinchi navbatda oddiygina oh, konstanta qilib testni yarataman Xo'p, oh, testni yaratganimdan keyin bu nima bo'ladi order number, ya'ni tartib raqam bo'ladi order or, number. order number. bu order number qanaqa aniqlanadi endi buni ham aytib o'taman biza hozir faqat birinchi testni logikasini qilyapmiz agar yaxshilab o'ylab ko'radigan bo'lsak biza faqat bitta test emas ko'proq test bilan ishlaymiz o'shanig uchun bizlaga global obyekt kerak bo'ladi to'g'rimi mana bu orderni ham hal qilib ketishi uchun ya'ni ordernan birni va mana bu joyda bularni ham hal qilib ketishi uchun agar biza nechta savol bo'lsa o'shanga mos ravishda pointer chiqarishimiz kerak o'shaning uchun biz globalni o'zgaruvchi yaratib olamiz testam bo'ladi bu errey bo'ladi tushunarlimi va yana bitta o'zgaruvchi yaratamiz bu current bo'ladi current current test tushunarli current test bu nol bo'lib tursin birinchi holatda buni o'zgartiramiz o'shaning uchun uchuns endi bu joyda test yaratganimizdan keyin bu nima bo'lsin agar testda yo'q bo'ladigan bo'lsa birinchi bo'ladi agar test bitta bo'ladigan bo'lsa ikkinchi endi bularni to'g'ridan to'g'ri mana bu lana, doğru, number birlarni joylab ketaveramiz number two Uh, nima bo'lsin operation operation keyin nima bo'ladi correct correct answer bo'ladi xuddi boyagidek correct answer that, correct answerga kelinglar mana shu joyni o'zida m n metodini ishlatib ketaveramiz tushunarlimi buni o'chirib verga qo'yib ketsak shuni o'zi kifoya endi buni o'chirib tashlayman ham kerak emas endi yana bitta o'zgaruvchi bo'ladi yana bitta nima bo'ladi filt bo'ladi uh, bu filt nima bo'ladi correct correct status status tushunarlimi Şun, Correct status birinchi navbatda 0 bo'ladi Xo'p, bu nima desanglar kelinglar bu joyga kommentariy yozib ketaman 0 bo'lgan holati nima Correct. Correct. va bu default holat default tushunarli default holat keyingisi 1 bo'ladigan bo'lsa Correct. bu to'g'ri bo'lgan holat keyingi 3-chi holatimiz esa nm vaqt tugab qolgan holat timeet buni timeet deb nomladim aniq ingliz tilida shunaqa deb nomlanadimi yo'qmi bilmayman lekin shunaqa deb nomladim Xo'p, order number number 1, number 2 va operation bor to'g'rimi Correct korrect ansham bor bo'ldi biz faqat shuni o'zi orqali to'liq appimizni yaratishimiz mumkin Xo'p, endi test yoki current e test bor ediku bizda kurent testga o'sha testni joylashtirib qo'yaman va yana qiladigan ishim testisga tepadagi testisga push qilib nima qilaman o'sha testni qo'shib ketaman tushunarli testni ho'p testni qo'shib ketdim endi test oetorga o'tadigan bo'lsam va bu joyda oxirida kelinglar nimani yaratib o'tib ketay konsulga chiqazib tushuntirib o'tib ketay consulga testsni chiqazay tushunarlimi mana hozir o'tadigan bo'lsak bu joyda consolda у chiqqan bo'lishi kerak adashmasam mana conselda bitta test yaratildi buni operationi bir a, correct statusi nol ya'ni birinchi holatda nima default holatda shunaqa correct anver yetti yuz yet, yigirma yet, to'qqiz tushunarimi sakson birni to'qqizga ko'paytirgan paytda mana operation orqali yetti yuz yigirma to'qqiz bo'ladi tushunarlimi order bir bir ho'p endi kelinglar bitta rendering metod yozaylik rendering metod nima qanaqa bo'ladi rendering metod endi buni shtmlga bizaga chizib berish kerak tushunarlimi ya'ni yuayni yaratib berish kerak ho'p birinchi navbatda mana buni qilib ko'ramiz ya'ni order numberni kelaylik funksiyasini yozishni boshlaymiz hop rendering funksionga nima e, qilamiz constant render or order number tushunarlimi order number order number metodi qanaqa ishlaydi bizadan shunchaki mana bu current testni oladi testni ichidagi nimasini oladi order numberni oladi konstant destruktir sifatida olamiz buni kurrent uh, korrent testni ichida nima olamiz order number order number va buni mana bu joyda olgan order numberimizga inner tekst qilib joylab qo'yishni o'zi kifoya inner tekst inner tekst nima bo'ladi or the number. tushunarli uh, render ordernm render order number deganini bir chaqirib ko'ramiz hozir undan oldin nima qilamiz undan oldin testni yaratishimiz kerak endi tushunarlimi yoki uh, quizni start berishimiz kerak kelinglar uni metodini ham yozib ketaylik uh, Constant start quiz up tushunarlimi uh, start quiz up start quiz up nima bo'ladi bizada ishlashni boshlaydi ya'ni endi bu joyda start kuz upni qayerda chaqiramiz biza har bir testni yaratib bo'lgandan keyin eng oxirida chaqirsak bo'ladi buni tushunarlimi start quiz upni chaqirib qo'yamiz va to'liq testni yaratb bitta testni yaratib bo'lgandan keyin start quiz upga murojaat qilamiz va start quz up orqali biza nimalarni chizishni boshlaymiz tushunarlimi mana start tiz upni man rendering funksion ichida yaratib yuborman bunaqa emas bu logikal funksiona ya'ni logika bo'yicha ishlaydigan funksiyalarimiz ichida rendering funktion tushunarlimi start nomini ham to'liq tushunarli qilib yozinglar uh, funksiyani nomi qiladigan ishiga to'liq bog'liq bo'lsin tushunarli rendering order nom birni chaqirib qo'yaman bu joyda birinchi navbatda order nam birni chizib bersin endi kelinglar yana bitta funksiya yaratamiz bu funksiya bizlarga questionni chizib bersin ya'ni tushunarlimi questionni chizib beradi kodga o'taman va bu joyda yozishni boshlayman konstanta konstant render question. tushunarli render question mana render olamiz birinchi navbatda nima bo'ladi bizda? bunda yani, ham xuddi destructing sifatida foydalanamiz o'shaning uchun mana buni olishimiz mumkin Bu yerda lekin order namber emas bu yerda nimalar kerak bizga? Number 1 va number 2 va operation kerak tushunarli bularni mana bu joydan olishimiz o'zi kifoya bularni olaman va mana bu render operation render nomberga shuni ichiga qo'yaman tushunarli Number 1, number 2 va operationni oldim endi bizda number 1 degan bor o'shani inner ineriga yozishim mumkin inner tektiga mana number 1 deyman va xuddi o'shani kopiya qilib men buni ikki qilaman va buni ham ikki qilaman endi operation uchun yozaman operation inner text inner text inner tekstiga operation beraman tushunarli operation Xo'p, endi o'tadigan bo'lsam ham yozib qo'yishim kerak tushunarli bo'lishi uchun render ham chaqirib qo'ydim endi refresh beradigan bo'lsam bu o'zgaryapti tushunarlimi mana bir yuz uch ko'paygan bir yuz ikki ellik uch minus yetmish olti mana bir yuz o'n yetti ko'paygan bir yuz sakson to'qqiz tushunarli bir yuz to'qson to'rt ko'paygan to'qson sakkiz endi bizada to'liq question question bo'yicha bog'liq narsalar tushunarli bo'ladi degan umiddaman ho'p endi keyingi qiladigan ishimiz bizada nima bo'ladi keyingi qiladigan ishimiz biza orderni ham qildik buni tushunarli bo'lishi uchun kelinglar buni ishlayotganligini tekshirish uchun faqat mana bu bir emas buni plyus bir qilmaymiz kelinglar 5 besh qilaylik o'shanda bu joyga besh chiqishi kerak tushunarli mana bizaga aytganimizdek besh chiqib turibdi o'shaning uchun ishlagani nima qilsak bo'ladi ishlaganiga amin bo'lsak bo'ladi ho'p keyingi ishimiz nima bo'ladi keyingi ishimiz ansfersni chizib berish tushunarlimi javoblarni chizib berish uchun harakat qilamiz endi hop birinchi navbatda nima qilamiz endi javoblarni chizib berish uchun endi javoblarni ham yaratishimiz kerak to'g'rimi kelinglar uh, test retorga o'tamiz bu joyda поиск berishni ham qisqacha -qis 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 tushuntirib o'taman mana bunga bosib ya'ni manda komand uh, macbook bo'lgani uchun komand bilan pini bosaman agar sizlarda windows operatsion sistemasida ishlaydigan bo'lsa kompyuteringiz uh, control bilan pinni bosishingiz mumkin adashmasam control p -p shift bilan birga bosasizmi aniq bilmayman o'shani bosasiz va quyidagini ochib bu joyga mana kuchukchani qo'ysangiz mana bu joyda umumiy o'zgaruvchilaringiz turadi tushunarlimi mana start quiz deb yozadigan bo'lsam start quizga o'tdi mana o'ttiz uchinchi bilan o'ttiz oltinchi qator oralig'i ntini bosaman va shu joyda yozishni davom ettiraman tushunarlimi ishlash uchun qulay ho'p bu joyda endi konstant ansvers qilaman yoki let qilaman kelinglar let ansvers ans versanvers bu joyda endi nima qilishimiz kerak bironta funksiya yaratishimiz kerak va bizaga o'sha funksiya random orqali to'rtta nima anverslarni berish kerak tushunarli xo'p endi beradigan ansverslarimiz da yoziladi yana a logical da yozilganligi uchun mana bu joyga yozishni boshlaymiz kelinglar hop konstant i random numbers, numbers. tushunarli random numberlar orqali anferslarni yaratish Xo'p, bu funksiyani chaqirib qo'yishim o'zi kifoya bo'ladi bu joyda funksiyani chaqirib qo'yaman endi bu funksiya bizga nima qiladi random numberlarni topib beradi Xo'p, bundan oldin qilinadigan ish nima bo'ladi Ha, birinchi navbatda bizaga bu joy bularni ichida to'g'ri javob kerak to'g'rimi to'g'ri javob bo'lmasa test bo'lmaydiku o'shaning uchun to'g'ri javobni olamiz to'g'ri javobni quyidagi orqali olishimiz mumkin order number olingan bu joyda biz order number namberni emas nimani olamiz Answer, correct anwern olamiz tushunarli correct answer, answer. va biza bitta nima yaratamiz Array va o'sha erreymizga nima qilamiz ansvers deb nom beramiz ansvers anvers va o'sha enreyning birinchi elementi sifatida korrect ansferni qo'yaman ber. Xo'p, endi keyingi qiladigan ishimiz sikl aylanamiz va sikl aylanib 3 marta aylanishimiz kerak 4 ta javob olishimiz uchun tushunarlimi javoblarimiz sonini 4 ta qilishimiz uchun ya'ni bu joyga 3 qo'yaman va iga plyus plus qilib qo'yaman va keyingi qiladigan ishim nima bo'ladi Answers push degan metod orqali push erak bo'lgani uchun push degan metodi bor va bu joyga nima qilaman maz orqali yoki mas mas random nomberimiz bor random nomberga nima qilaman correct anversni berib o'taman correct correct oret bergandan keyin bu joyda anvers nima no bo'ladi Cons console logga chiqasib ko'ray console.log console.log log consul chiqasib ko'radigan bo'lsam mana nimaga o'tamiz va nima keldi uh, qaranglar bu joyda 85 besh bir yuz degan to'g'rimi Bu sakson 85 ga 172 ni ikkini qo'shsa 257, to'g'rimi shunga yarasha mana sonlar yaratilgan Xo'p, mana 257, 93, 33 va 170. yuz yetmish to'g'ri javob ham bor ya'ni ichida lekin agar aylantiradigan bo'lsam yana to'g'ri javob birinchiga tushib qoladi qaranglar bir yuz yetmish yetti ko'paygan olti oxiri ikki bilan tugaydi ikki bilan tugaydigan faqat bitta son bor o'shaning uchun to'g'ri javob faqat birinchisiga tushib qolyapti ho'p endi bizani qiladigan ishimiz bu javoblar random orqali chiqishi kerak random orqali chiqazishni super yo'li bor sizlarga buni ko'rsataman mana aners sort degan metodini bilasizlar sort degan metodni ishlatgan payti mana random, random. Usule, a, şaşına, çünalimi, random, to orqali sehrgarlik orqali qilib ketamiz mana mat.random random juda oson usuli aralashtirib tashlashni tushunarlimi ma random точка nol bu qanaqa ishlaydi desanglar mat orqali turli xil sonlar yaratiladi bu noldan birgacha bo'lgan bu nol besh esa bir safar minus bir safar plyus qiladi buni agar bu birinchi safar qaranglar nol besh bo'ladigan bo'lsa bu 0 bo'ladi to'g'rimi o'sha payti bu sort degan metod ikkalasini ham teng olib borishga harakat qiladi agar minus bo'ladigan bo'lsa o'sish tartibida agar plyus bo'ladigan bo'lsa kamayish tartibida ishlaydi bu metod xullas shunaqa qilib bu ıı, tolug, ıı, nimamizni erreyimizni to'liq holatda random qilib beradi tushunarli return ansverse tochka sort o'sha metod orqali bu metod nima bo'ladi ya'ni random qilish ya'ni ixtiyoriy erreymizni random erreyga aylantirish uchun yordam beradi tushunarli endi bu joyga anversn chiqaradigan bo'lsam ya'ni endi bu ane bu joyda chiqarishim kerak to'g'rimi answers chiqazaman va bunga o'tadigan bo'lsam mana turli xil ketma ketlikda keldi aga yetti bilan to'rt tugaydigan bo'lsa sakkiz son keldi mana ikki yuz o'ttiz uch ikki yuz o'ttiz uch oltmish sakkiz qaranglar ketma ketligini ko'radigan bo'lsanglar har xil kelyapti endi birinchi emas har xil tarifda keladi endi o'ttiz besh ko'paygan bir yuz o'ttiz besh ko'paygan q plyus qirq to'rt ekan to'qqiz bilan tugaydi mana bu holatda birinchi keyingi holatda neh kelgan uch bilan ikki olti bilan tugaydi bu holatda ham birinchi lekin keyingi holatda yetti bilan olti uch bilan tugaydi mana bu holatda oxirga kelgan tushunarlimi bu turli xil holatda kelishi mumkin sizlar o'zlaringiz solishtirib ko'rishlaringiz mumkin bemalol mana bir bilan tugayapti mana bu holatda kelyapti tushunarlimi Xo'p, ya'ni ansvers oldik endi keyingi qiladigan ishimiz man boya aytib o'tganimdek bu joyda ansversni kontentini olamiz faqat dedim ansversi kontentini olishimizning sababi biza faqat ansversni kontentini emas ansversni bu joylarga klik yozmasdan turib faqat indeks jsda qilamiz to'liq ishimizni ya'ni nima bo'ladi har bir savol yaratilgan payti har bir savol yaratilgan payti biza mana bu savol javoblarni har safar render qilamiz tushunarlimi har bir yaratilgan savol uchun bular boshqatdan render bo'ladi o'shaning uchun biza to'liq buni kontrol qilishimiz yana ham oson bo'ladi ho'p kelinglar aynan mana shu narsani bizaga boshqatdan konvert qilib beradigan yani, e yarataylik aynan mana shu holatni chunki bu holat qaranglar hammasi takrorlangan to'g'rimi hamma javobda bu holat bor faqat buni a ya'ni kaliti v javobi o'zgargan xolos tushunarlimi hammasida bir xil o'shaning uchun mana shu narsani konvertor qilib beradigan yana bitta e yaratishimiz kerak yaratishimiz kerak hop bu nomi qanaqa bo'ladi endi bu ham endi bu konvertor bo'ladi creator bo'lmaydi constant konstant anverver convertor Uh, wi uh, html tags html tags tags tushunarli html tags html tag orqali konvert qilib beradi xo'p bu endi bizaga ansversni o'zini olish kerak ansvers an versansversni o'zini oladi va return qilib qaytaradi return ansvers map metodidan foydalangan holatda bu joyga nimani oladi A, xo'p, bu joydan oladigan o'zgaruvchilari answer, ya'ni Ağlaman, ve, a qilaman va index i qilaman Tushunali? bu holatda bizaga quyidagi holatni qaytarish kerak Tushunali? mana bu s ni quyidagi amaldan foydalangan holatda aniq nomi esimda yo'q to'g'risi shu amaldan foydalangan holatda biza teglarni bemalol oson osonlik bilan dinamik qilishimiz mumkin Tushunalimi? mana tegimiz tegimizdan foydalangan holatda hozir mana Xop, hmm, oddiy sintaksisni to'g'rab olaylik kodni strukturasini Xop, endi bitta narsa mana bu a b c deyladi ketma ket ketishi kerak to'g'rimi o'shanig uchun mana bu joyda konstant nima bo'lsin vain vari variant variant bo'lsin variantda nima bo'ladi R ham xuddi A javoblar ham xuddi R edik bo'ladi C D. endi biza mana bu indeks orqali o'shani olishimiz mumkin bo'ladi A B C D. endi bu joyga buni qilib yozaman va variantsdan variantisdan mm, var nima qilaman indeks orqali olaman i va mana bu joyga nima bo'ladi ansversni o'zi kelsa bo'ldi kifoya tushunarlimi mana ansversni o'zi keladi Xo'p, endi de qaytaradigan nimamiz ansferimiz quyidagicha bo'ladi mana ansvers konvertrni ko'piya qildim va mana bu joyga ansversni boshqatdan tenglayman tushunarlimi ansversni o'zini berib yuborgan holatda ansversni berib yuborib bu joyda uzr ansverslar keladi endi va consul dot log ansversni chiqarib ko'ramiz hozir ansvers qanaqa ketma ketlikda kelgan mana ansversda quyidagicha tushunarlimi mana divni ichiga kirib ketgan va mana bu joyda a ko'radigan bo'lsak mana ustiga borsam ko'rinadi e, a javobda mana to'qqiz yuz ekan to'g'rimi yani, b javobga o'tadigan bo'lsam uch yuz o'ttiz to'rt si javobga o'tadigan bo'lsam sakkiz yuz sakson uch keyingi holatga o'tadigan bo'lsam ikki yuz qirq uch tushunarlimi ho'p endi biza buni render qilib beradigan metod chaqirishimiz mumkin tushunarli render qilib beradigan metod hop render renderga nima qilamiz yaratib olaylik oldin render uh, render constant onstant ren, ren D, render answers ansvers answers bu nimani oladi ansverslarni oladi answers answers, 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 answers. oladi va bu joyda endi chizib berish qoldi xolos e kelinglar bu ansvers ham bo'lmasin buni to'liq amallarni o'zida qilaylik bu yerga faqat funksiyani chaqirib qo'yamiz tushunarlimi start rend uh, render o no, render anfersga o'tib render ansfers chaqirib qo'yish orqali to'liq qilib beramiz ho'p endi bu joyga yana bitta narsaga e'tibor qaratishlaringiz kerak kelinglar shu narsaga yaxshilab e'tibor qarataylik ho'p bizada bu er orqali qaytib keldi to'g'rimi bu erning ir nolinchi elementi bu birinchi elementi bu yana ikkinchi elementi bu esa uchinchi elementi, tushunarlimi yani endi bizda shunaqangi funksiya bo'lishi kerak shunaqangi ai siklni yaratishimiz kerak bu sikl bizaga mana bu div elementiga 1-chi va 0 nolinchi va 1-chi indeksdagi elementlarni qo'shib qo'shib berish kerak ya'ni 1-chi va 2-chi elementlarni keyin yana bitta rovga 2-chi va 3-chi va 4-chi elementlarni qo'shib berish kerak xo'p? Biz buning uchun ikkita o'zgaruvchilik sikl yaratamiz bu siklimiz quyidagicha bo'ladi let i teng i teng nol i teng nol vergul j teng bir tushunarlimi va qiladigan amali mana i kichkina nechchi bo'lsin i kichkina uchdan bo'lsin uchdan bo'lsin keyin i plyus teng ikkiga oshirib ketsin va g plyus uni ham ikkiga oshirib ketsin qaranglar endi qanaqa holat bo'ladi console.log bizda lo bizada birinchi siklga bir deb yozib ketay Kelinglar. Xo'p, hmm. birinchi sikl hozir noto'g'ri i teng deyman i teng plyus uh, i tushunarli i teng plus i yoki e, okay, mana shuni yozaman mana g teng qanaqa uh, sifrlarni olganimizni ko'rishlaringiz uchun mana tushunarli ho'p o'tadigan bo'lsam nima keldi mana birinchi qatorda i bilan i teng 0. g teng 1. Tushunali? bu 0-chi va 1-chi elementini olishimizga yordam beradi birinchi holatda ikkinchi holatda 2 bilan uch tushunarlimi ikkinchi siklda 2 bilan 3 keldi ya'ni birinchi chi bilan 1-chi elementimizni xuddi aytganimdek olamiz van keyingi siklda esa 2-chi va 3-chi elementimizni tushunarlimi bizga ham aynan shunaqa holat kerak edi birinchi siklda 1-chi va 2-chi elementni ikkinchi siklda 3-chi va 4-chi elementni olish kerak edi Tushunali? Buni ham xuddi boyagidek es oltini funksiyasi yordamida osongina qaytaradigan qilamiz Xo'p, birinchi navbatda biza bu joyga let orqali nima qilaman Results ni yarataman results result result ni yarataman kechirasiz, results emas result ni yarataman bu oddiygina string bo'ladi pustoy tushunarlimi bu results birinchi tursin kelinglar yaratilgan o'zgaruvchlarni birinchi qo'yishga nima qilaylik odat qilaylik Xo'p, endi results ga nima qilaman results plus bo'ladi teng xuddi boyagi amalni qilishni boshlayman endi div div klass nima bo'ladi klass ro bo'ladi va bu div yana yopiladi tushunarlimi div yopiladi yopiladi bu joyda ham xuddi shu narsa qilingan mana div ochilgan ro orqali va yopilgan tushunarli uni ichida endi nima bo'ladi siklda keladigan ansverslarni ansvers ansvers nimasi ve bo'ladi iinchisi va ansversni jinchisi bo'ladi tushunarlii jnchisi va biz aytganimdek ikkita elementni bitta nimaga tiqdik bitta rogga birinchi va ikkinchi element birinchi roga ikkinchi va uchinchi element yana bitta ro'ga tiqdik xo'p endi qiladigan ishimiz resultsga results, results oldi bu joyda endi nima qilishimiz kerak bizada ansfers kontent degan bor edi quyidagicha mana ansfers kontent endi o'shani ichiga solishni o'zi kifoya bo'ladi bu dinamik qilishga yordam beradi tushunarli ner kontent hop hmm. kontentni inner htmlga inner html ga yozamiz chunki bizda div elementlari ham bor tushunarlimi inner shtmlga rezaltni joylashtirib qo'yish orqali to'liq dinamik nimani olishimiz mumkin tushunarli endi bizda to'g'ri javob ham bor bu joyda mana oltmish to'qqiz minus ellik to'qqiz o'n degan to'g'ri javob bor oltmish ikki minus bir yuz yetmish nima bo'ladi minus bir yuz sakkizmi mana a javobda turibdi tushunarlii qadrdonlar shu bilan Quiz App ning birinchi qismini yakunladik tez kunlarda Quiz App ning keyingi qismlari ham chiqishda davom etadi aytgancha bizning kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying